Selamünaleyküm aziz dostlar. Mana migrant hukukları kanalına hoş geldiniz. Avvalambor sizler bilan görüşmaganimizga ancha oylar bo'ldi. Bazı bir sabablarga ko'ra sizler bilan chiqish qila olmadik va yangiliklarni yetkazib bera olmadik. Avvalambor uzr so'raymiz. Xo'p, endi juda ham ko'p savollar yig'ilib qolgan. Biz video roliklar chiqarganimizdan keyin juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi. Kimlargadir yordam bera oldik, kimlargadir yordam bera olmadik. Yordam bera olmagan fuqarolarimizdan ming bor uzr so'raymiz. Yordam bergan fuqarolarimiz bo'lsa, kommentarlarni yozib qoldirishdi. Tak, bir nechta video qildik xolos o'zi kanalimiz ochgandan beri. Chunki bizda boshqa ishlarimiz ham bor. O'shuning uchun vaqt chegaralangan. Biz ulgurmayapmiz, o'shuning uchun mana hozir endi bugundan xudo xolisa aktiv bo'lib aktivni yondoshishga harakat qilamiz inshaalloh. Endi mavzuga keladigan bo'lsak, birinchi mavzu tak registratsiya haqida ma'lumot bering debdi. Mana misol so'rovga tugagan registratsiyalar bor. Bugunga kelib hozir 2021 1 noyabr. Bu yerda nimamiz bor? Xo'p, registratsiya tugagan bo'lsa, nima qilish kerak? Registratsiya tugagan bo'lsa, bu siz uchun bir katastrofa emas. Imkon qadar shu dokument qiladigan insonlarga iltimos qilib, sizlar qildirishlaringiz mumkin, yoki bo'lmasa, shu uy egasi bilan borib MFC'ga borib, migratsion sorbaga va yoki mayda dokumentiga borasida paradleniya qilishingiz mumkin. Lekin bizda hozir aniq ma'lumot yo'q. Rasrochka bo'lib qolsa, shtraf bormi, yo'qmi? Bu haqda aniq ma'lumotni ertaga xudo xolasa bilib beramiz hammaga. Bizning kanalimizni kuzatib borsanglar, ertaga inshaalloh chiqaramiz yangilikni. Biz surishtirib, fakt bilan qonun doirasida shtaba bizani migrantlarni, bizani fuqarolarni chalg'itmaslikka harakat qilamiz. Endi tak birinchi mavzu registratsiya bo'ldi va registratsiya hali ma'lum emas. INN haqida savol berishdi. Mani o'zim ham kechagina Saxarovaga bordim. INN haqida juda ham adashmovchiliklar bo'lyapti. INN orqasidan patentini ololmay yurgan fuqarolarimiz bor. Endi maslahatimiz sizlarga shuki, INNni bu butun umrga bir dona beriladigan sizni kod raqamingiz, shaxsiy kodingiz hisoblanadi. INNni olganingizdan keyin sizga xohlang 100 marta patent oling, xohlang 1 marta oling, o'sha INNni orqali sizni danningiz kelib chiqadi migratsion sorbada. Kimlardir shu rus tilini tushunmaganligi sababli patent topshiryapti, boshqa inini bilan, o'sha ochilgan inini bilan patent olgani borganda esa rus tilini tushunmagan sababli inini ko'rsata olmayapti. Shuni orqasidan yana pulga odamlarga inini ochirib, ikkinchi inini bilan boryapti. Bu degani chalg'itish degani, migratsion služba bu bilan chalg'iydi. 2-ta, 3-ta bo'lib ketyapti kimlardadir. I keyin patentni olish jarayoni cho'zilyapti. Bir kunda emas, 3 kun, 4 kun, 1 haftaga shun bilan sarson bo'lyapti fuqarolarimiz. O'shuning uchun bizning maslahatimiz INNni bu bir marta beriladigan narsa. Rossiyaga oldin kelmagan bo'lsangiz, birinchi marta bu kelgan bo'lsangiz, birinchi o'rinda siz INNga topshirishingiz kerak. To'y registratsiya qilgandan keyin sizrazi INNni olasiz. INNni mayda dokumenti degan organizatsiya bor, o'sha yerdan olishingiz mumkin. MFC deb qo'yiladi, qisqartirilgan. Nimada? O'sha yerdan olasizda INNni yoki ular bermasa, shu mesta registratsiya nalogiy inspeksiyadan olasiz. Qaysi rayonga registratsiyaga uchotga qo'yilgan bo'lsangiz, o'sha rayoningizni yaqinida sizni nalogiy inspeksiyangiz bor, sizga qarashli. O'sha yerga nalogiyaga borasizda, sizga INNni ochib beradi. Xo'sh,
Endi inini haqida biza kelishdik, işte bir marta ochiladi, ikki marta, uch marta qilishda hojati yo'q, chunki bo'lmasam migratsion urbani sizlar chalg'itishga uringan bo'lasizlar. O'shuning uchun sizlarni da patent olishinglar yoki boshqa dokumentatlarga o'tishlari qiyin bo'ladi, chalg'iladi. Endi shtraflar haqida mavzu. Biz shtraflar haqida mavzu chiqarganmiz. Xo'p, shtrafni etelik sudebni pristav orqali keladi. Agar shtraf to'lamasangiz 90 kundan keyin, kimidir 60 kundan keyin boradi. Xullas 3 oy jarayonida agar shtrafni o'z vaqtida to'lamasangiz, sizni ishingizni sudebni pristavga chiqaradi. Sudebni pristavni biz oldingi roligimizda приложение skachat qilib sizlarga ko'rsatdik, qanday qilib sizlar tekshirishinglar mumkin. İsim familiyanı, uçistvanı yazıtken de doğulgan yılını. Sizi migrasyonla kartezge karab, yok ki registrasyaga karab yazıladı, yok ki period pasport. Sizge ştrafını yazıtken mahalde o şey hadım, kaysa dokumentiz olup o şeyden koçurgan bosa, o şey dokumenttan olup Sudmini Pristav saytiga, FSB saytiga koyuşingiz kerek. Bir dona harf bo'lsa ham, xato bo'lsa ham, u yerda sizni shtrafingizni chiqarmasligi mumkin, ko'rsatmasligi mumkin. O'shaning uchun adashmaslik uchun siz imenni shuni qaysi migratsionniydan oldimi, patentdan oldimi, registratsiyadan oldimi sizni danningizni o'shani eslab qolishingiz kerakki, yoki hammasini podryad ko'rishingiz kerak. Pasportdan, migratsionkadan i registratsiyadan. Ko'rasiz, o'sha yerda qaysidir yerda ingliz tilidan rus tiliga perevod qilganda bilasizlar, harflar o'zgaradi. Rus tilida ham tvердый знак qo'yiladigan joylari bor. Bormi, yo'qmi, shunga ham ahamiyat berib, qarab, yaxshilab ko'rib, tekshirib, keyin tekshirsangiz, shtrafingiz bo'lsa, albatta kelib chiqadi. To'lamagan bo'lsangiz, 60 kundan keyingisi ham bor, 90 kundan keyingisi ham bor. Xo'p, endi shtrafni qanday to'lash degan savol juda ko'p tug'ildi, bizga juda ham ko'p qo'ng'iroqlar bo'ldi. Shtrafni asosan o'sha tekshirganingizda sizga shtraf chiqargan bo'lsa, o'sha knopkani bosasiz, ism familiyasi o'zi kelib chiqadi. Bosganingizda hatto nomer protokoli bor. Nomer protokoli, o'sha nomer protokol orqali Sberbank onlayn orqali to'lasangiz ham bo'laveradi yoki shu Sberbankka borasizda o'sha chek bilan sizga chiqargan narushenya FSB'dan topgan bo'lsangiz, o'shani sotrudnik Sberbankka ko'rsatasizda, mana bu shtrafim bor ekan, shuni man to'lashim kerak deb ko'rsatasiz, sizga albatta yordam beradilar. Bu oson narsa. Agar siz o'zingiz O'zbekistonda turgan holatda bu yerda bir tanishingiz bo'lsa, bu tanishingizga aytib ham через Sberbank orqali to'latishingiz mumkin. Faqat u odamga shu sizni shtrafnoy FSB'dan chiqarilgan отпечатканы screenshot qilibmi yoki bir dokument fayl qilibmi jo'natasiz. U odam shu Sberbankka boradi, siz o'rningizga to'lab qo'yishi mumkin. Muammo emas bu. Endi tak, shtraf haqida yana bir eslatma bor. Административный штраф bo'ladi bu. Как раз два и более административные правонарушения olganlar 3 yildan 5 yilgacha запретке qo'yilishi mumkin. O'shuning uchun ko'p fuqarolarimiz aytyaptiki, manda shtraf olgandim, shtraf chiqmayapti. Endi nima bo'ladi? Lekin mani qo'limga qog'oz bergan deyapti, lekin sudebniy proses chiqmadi, 1 yil bo'ldi deyapti. Endi sudebniy pristavga o'tmagan bo'lishi mumkin. Qaysidir yerda xatolik bo'lsa, ular ham protokolni odam yozadi, inson yozadi. Xato qilishlari mumkin. Bu sizning omadingiz, bu baxtingiz. Agar sudebniy pristavga chiqarilmagan bo'lsangiz, to'lamagan bo'lsangiz, hech qayerda siz chiqmagan bo'lsangiz, значит, bu organ xodimimi yoki shu kontrolyormi, xodimimi, sizni danningizni to'liq va o'z vaqtida hamma hujjatni taxlolmaganligi uchun sud qabul qilmagan bo'lishlari mumkin. Shuni hisobidan sizga shtraf narushen yozilmagan.
Штрафлар haqida ma'lumotimiz shu. Так, штраф. Штраф. Bu 2 marta oldingizmi? Bu degani уже 3 yildan 5 yilgacha zapretga tushishingiz degani bu aniq sizga fakt bu. Buni shu FSB xodimlari tekshirilgan holatda sizga o'sha kompyuter orqali qo'yishi mumkin. Uni siz bilmaysiz. O'shaning uchun buni Штраф olgan bo'lsangiz, O'zbekistonga ketgan bo'lsangiz, siz bir qator o'zingizni zapretmisiz, deportmisiz, o'shani tekshirish yo'llari bilan kimlar orqalidir, balkim tekshirishib avval maslahatim, keyin yo'lga chiqishingizni iltimos qilib qolardik, chunki hozir juda ham bazalar yangilanmoqda. Har yilda yangilanadigan baza, hozir har 3 oyda bazı almışı yaptı. O'shaning uchun xatolik bo'lishi ham mumkin kimdadir. Kimdadir keyin muddatdan o'tib zapretga tushishi ham mumkin. O'zining hisobidan ko'ra cho'zilgan bo'lib yana bir boshqatdan ko'rib chiqsa, o'sha keyin boshqatdan zapret qo'ygan bo'lishi ham mumkin. O'shaning uchun bu hozir hamma yerda yangi anglashilmoqchilik bo'lyapti. Так, штрафлар haqida men o'ylayman, juda ham bir tushunarli qilib aytdik. Agar tushunmaganlar bo'lsa, mana shu telefon raqamimiz, o'sha telefon raqamiga bemalol telefon qilib yoki WhatsAppimiz bor, bemalol murojaat qilib so'rashinglar mumkin. Konsultatsiya absolyutno bepulatna. O'zbekiston, Tojikiston fuqarolariga bekorga o'zi bu konsultatsiya uchun pul olmaymiz.